Duo sehrli tayoq. Ba'zan bir amalga qo'l uramiz, ammo ishimiz hech o'ngidan kelmaydi, o'xshamaydi. Oxir-oqibat bu mening peshonamga yozilmagan ekanda deb o'ylab qolamiz. Xuddi yetib bo'lmas orzu amalga oshirib bo'lmas ishga o'xshab ko'rinadi. Bir qiz bor edi. Yoshi 30dan oshgan, hech turmushga chiqolmasdi, sovchi ham kelmasdi. Ko'pchilik unga sehru jodu qilinganini aytardi. Yaqinlari ruqiya o'qib davolatishdi. Haqiqatdan, yo'li ochilib, sovchilar kela boshladi. Bir yigitdan sovchi chiqdi. Ular bir-ikki marta kelib boshqa kelmay qo'yishdi. Qiz hayron bo'ldi-da, yana namozga, ibodatga berildi. Istig'forni ko'paytirdi. Har bir namozdan keyin ibrohimiy salovat, ya'ni namozda attahiyatdan keyin aytiladigan salovatni aytishni boshladi. 5 vaqt namozdan oldin va keyin, yotganida va turganida 10 martadan shu salovatni o'qishni o'ziga odat qilib oldi. Boshqa yigit sovchi qo'ydi. Sovchilar bir necha bor kelganidan keyin 2 oy o'tar-o'tmas to'y bo'ldi. Kuyov undan 2-3 yosh katta bo'lib, xulq-atvori, odobi go'zal edi. Mazkur voqea ham duo zikrning fazilati va kuchiga bir dalildir. Aslida bunday hayotiy misollar son-sanoqsiz. Barchasidagi asosiy urg'u istig'forni ko'paytirish va Allohga yuzlanishdir. Xulosa shuki, banda har qanday holatda, hamisha munojotda, istig'forda, zikrda va ibodatda bo'lishi kerak. Insonning biror yumushi, ehtiyoji bo'lsa ham yoki hammasi yaxshi bo'lsa ham Allohga iltijo qilishi, duoda bardavom bo'lishi zarur. Shunda Alloh taolo unga baraka va xotirjamlikni beradi. Tahajjudda hech kim ko'rmayotgan, Alloh bilangina uzlatda qolgan paytdagi iltijolar, ko'z yoshlarining samarasi o'zini ko'p kuttirmaydi, tez orada ko'rinadi. Shuning uchun uyingda tuzing bo'lmasa ham Allohdan so'ra deyishardi. Demak, hamma narsani Alloh beruvchi ekanini his qilib, har qanday biz uchun mayda, arzimas bo'lib ko'ringan narsani ham o'zidan so'rasak, shuginada ham bandam menga so'yanyapti, menga ehtiyoji borligini bildiryapti deb Robbimiz bizni yanada ko'proq yaxshi ko'radi. Bemorlaringizni sadaqa bilan davolanglar. Voqeaning guvohi bo'lgan yigitlardan biri hikoya qiladi. Tabuk shahridagi Shoh Abdulaziz shifoxonasining din ishlari bo'limida o'tirgandik. Oldimizga bir kishi kirib keldi. Uning yuzida qo'rquv va xavotir alomatlari yaqqol sezilib turardi. Go'yo bu odamning boshi uzra qop-qora bulutlar yig'ilib olgan edi. Undan nega bu qadar bezovta ekani haqida so'radik. U esa baxtsiz hodisa tufayli o'g'li ko'rmay qolganini va ayni damda shifoxonaning yuqori qavatida ekanini aytdi. Shifokorlar bola tuzalishi uchun hamma sabablarni qilayotganiga qaramay, foydasi bo'lmayotgan ekan. Ota bechora dardini bergan shifosini berishiga ishonib, shifo beruvchi zotga yolvorardi, zorlanardi. Bu xabardan qattiq qayg'uga botdik. Sho'rlik otaning qalbi qanchalik ezilganini izohlashga so'z ojiz. Umidvorlik ila bizga qarab, iltimos, birortangiz men bilan birga chiqib o'g'limga Qur'on o'qib, dam solsangiz, shoyat Alloh taolo shu sababli shifo bersa, deb qoldi. Sherigim darhol o'rnidan turib, u bilan chiqib ketdi. Chamasi 1 soatlardan keyin qaytib kelib, uning o'g'liga dam solib, sabrga chorlagani hamda bemorlarni sadaqa bilan davolash haqidagi hadisni eslatganini aytdi. Zero hadisda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bemorlaringizni sadaqa bilan davolanglar deganlar. Ushbu hadis Abu Umoma Bohiliy, Uboda ibn Somit roziyallohu anhum kabi sahobalardan rivoyat qilingan. Buni Bayhaqqiy, Tabaroniy, Abu Ya'lo va Ibn Adiylar o'z kitoblarida keltirishgan. Shunda u cho'ntagidan 500 riyol chiqarib, shu pulni shifo niyatida o'g'lim nomidan sadaqa qiling iltimos, dedi. Oradan 2 kun o'tgach, o'sha kishi yana kelib, sherigimdan u bilan birga chiqishini so'radi. Yarim soatlardan keyin sherigim xursand bo'lib kirib keldi-da, "Xushxabar, boloxonadagi nurni oz-moz ko'ra boshlabdi", dedi. Ota xursandligidan yana 1000 riyol berib, o'g'lining nomidan sadaqa qilishini so'rabdi. Bu payshanba kuni bo'lgan edi. Shanba kuni ishga kelganimda sherigim u kishi yana kelib, uni o'g'lining oldiga olib chiqqanini va ne ko'z bilan ko'rsinki, bola xuddi avvalgidek ko'ra boshlaganini aytib berdi. Men quloqlarimga ishonmasdim. Darhaqiqat, bolaga ko'z nuri qaytdi, hayotni yangidan ko'ra boshladi. Kim unga shifo berdi? Kim uning ko'zlarini yana ko'rishini taqdir qildi? Kim uning ko'zlariga ziyoni qaytardi? Albatta, chorasizlar ohini eshitguvchi Alloh. Sabablar ish bermaganida ularsiz ham shifo berishga qodir Alloh. Sadaqa shifoga sabab ekanini bildirgan zot Allohdir.
Alloh taolo uning ko'z nuriga qayt dedi va qaytdi. Maqsad kuch berdi. Ko'p holatlarda biz hayotdagi maqsadimizni bilmay qolamiz. Vaholanki, inson doim bir umid bilan yashashi kerak. Bu umid insonni ko'p narsada boshqaradi. Uni doim harakatga undaydi. Uning ahamiyatini, foydalarini ko'pincha unutib qo'yamiz. Ayniqsa, umidimiz Allohga bo'lsa, eng yuksak niyatni ko'zlagan bo'lamiz. Masalan, inson oldiga bir maqsadni qo'ysa va unga erishaman degan umidi bo'lsa, ichidan kuch, energiya chiqa boshlaydi. O'shanga yarasha Alloh unga kuch-quvvat berib qo'yadi. Shuning uchun ulkan maqsadlarni oldiga qo'yib, shunga yarasha harakat qilganlar katta-katta natijalarga erishadilar. Bunda inson kunining har bir soniyasidan reja asosida unumli foydalanishga harakat qiladi. Allohga bog'langan, jannatga tushaman, do'zaxdan saqlanaman degan odam Alloh taolo tavbaga, istig'for aytishiga va boshqa ibodatlarga kuch beradi. Qur'on hayotning har jabhasida foyda beradi. Bir odam aytadi, men bosh og'rig'iga duchor bo'lgandim. Dardim shu edi. Bir kuni yiqilib tushdim. Shu sababdan ikki oyog'im, sonimdagi suyaklar va belimdagi ba'zi suyaklarim sindi. Shifokorga olib borishdi. Ular tezda jarrohlik amaliyoti o'tkazib, singan suyaklarni to'g'rilab, joyiga qotirish kerakligini aytishdi. Keyingi ko'rikda esa shifokorlar boshimda kasallik borligini va uni birinchi o'rinda muolaja qilish zarurligini bildirishdi. Maslahatlashsak, agar boshimni oldin muolaja qildirsak, boshqa kasalliklar ham qo'zg'ashi mumkin ekan. Jarrohlik amaliyoti juda og'ir bo'lib, otam sog'lig'imdan xavotirda edi. U jarrohlik amaliyotiga ruxsat bermadi. Boshimni amaliyot qildirmaganimiz sababli suyaklarim operatsiyasi ham kechiktirildi. Natijada ular qiyshiq holatda bitdi. 3 yil davomida yurolmadim. Bir kuni Baqara surasining fazilati haqida o'qib qoldim va kuniga ushbu surani o'qishni odat qildim. Ko'p o'tmay bosh og'riqlarim tuzalib ketdi. Miyamdagi kasallik umuman bezovta qilmay qo'ydi. Shundan so'ng suyaklarimni to'g'rilash uchun shifokorga bordik. Ular jarrohlik amaliyotiga rozi bo'lishdi. Men esa Baqara surasini o'qishda davom etdim. Operatsiyadan keyin ham o'qiyverdim, ammo shifokorlarning u baribir yurolmaydi, suyaklari qiyshiq o'sib bo'lgan, yurib ketishiga umid yo'q degan gaplari hech qulog'imdan ketmasdi. Lekin men umidimni Allohga bog'ladim. Baqara surasini o'qiyverardim, istig'for aytaverardim. Amaliyotdan keyin ham 3 oy yurolmadim. Biroq turli muolajalar olib turdim. Bosqichma-bosqich oyoqlarim tuzala boshladi. Asta-asta qadam tashlay boshladim. Mana hozir Allohga hamdlar bo'lsin, butunlay mustaqil yuribman. O'sha jarrohlik amaliyotiga 11 yil bo'ldi. Chorasiz edim. Bir tanishim boshidan kechirgan voqealardan birini aytib bergandi. Ibodatda bardavom odam emasman. Ba'zi qaytarilgan ishlarni qilib turardim. Qilayotganlarim gunoh ekanini bilaman, lekin o'zimni to'xtata olmasdim. O'sha paytlar dalada ishlardim. Farzandlarim yosh bo'lgani uchun yoz kezlari hammamiz dalaga ko'chib ketardik. Bilasiz, jazirama kunlari ishlash qiyin kechadi. Yerni kovlab, yerto'la qilib, shu joyda kun kechirardik. Keldi-ketdi, mashinalar, avtobus qatnovlaridan xoli joy, dalaning o'rtasi. Haftada bir marta bozorlik, ro'zg'orga mayda-chuyda olgani shaharga tushib chiqaman. Yig'im-terimni qilib bo'lib, kuz fasllarida uyga qaytamiz. Kunimiz shu tarzda o'tardi. Kunlarning birida bolam kasal bo'lib qoldi. Ne qilarimni bilmadim. Qo'limizdan kelgancha haq tabobatidan bir narsalar qilyapmiz. Foydasi bo'lmayapti. O'sha kecha juda qattiq isitmaladi. O'lib qoladi deb qo'rqib ketdim. Shu on hech narsa yordam bermasligini tushunib yetdim. Dorilar samarasiz, shifokorga olib bora olmaymiz, dala o'rtasidamiz, atrofda hech kim yo'q, nima qilishni bilmay chorasiz qoldim. Ich-ichimdan Allohdan yordam so'radim. Sengina ko'mak beruvchi zotsan, deb yig'lab o'ziga yolvordim. Farzandim oldidan jilmasdim, to'xtamay, ey Alloh derdim. Tilim quriganday bo'ldi. Kun bo'yi tinmagan edim. Mudroq bosib, bolamning tepasida devorga suyangan holda uxlab qolibman. Uyg'onib ketdim. Ne ko'z bilan ko'rayki, bolam to'shagida yo'q. Ayolim ham ko'rinmasdi. Yerto'la tepasiga chiqa boshladim. Bolalar ovozi eshitilardi. Chiqdim. Kun yorishgan ekan. Ayolim o'z yumushlari bilan ovora, farzandlarim yugurib yurishibdi. Kasallikdan esa asar ham yo'q edi. O'shanda dardni ham, shifoni ham beruvchi Allohning o'zi ekaniga guvoh bo'lganman. O'zi barcha narsaga qodir zotdir. Qur'on najotdir. Ikkita mutaxassis shifokorni bilaman. Ular farzandsizlar sun'iy tarzda bola bo'lishiga yordam beradi.
Bir kuni ularning oldiga bitta ayol homila bo'lmayotgani, sun'iy yo'l bilan farzand ko'rishga ko'maklashishlarini so'rab keldi. Shifokorlarning bir nechta tekshiruvlaridan keyin ayol bildiki, uning bachadoniga urug' qo'yib bo'lmas ekan. Doktorlardan biri aytadi: "Biz bu ayolga yordam berolmaganimizdan, farzand hidini tuyishiga sababchi bo'lolmaganimizdan xafa bo'ldik. Ammo 6 oydan keyin u yana tekshiruvga keldi. Nega ko'z bilan ko'raylikki, ayol homilador edi. Ko'zlarimizga ishonmasdik. Undan qanday muolajalar olgani, qay davo usullaridan foydalangani haqida so'radik. Ayol doim istig'for aytganini va Baqara surasini tinmay o'qiganini gapirib berdi." Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Qur'oni Karim Alloh taoloning kitobi. O'qiganimizda bizni Allohga yaqinlashtiradi. Qiroati orqali qanchadan qancha savoblarga erishamiz. Qur'onda inson hayotining har bir jabhasi uchun foyda bor. Suralarning fazilatlari haqida o'qisak, bilamizki, ularning har biri muayyan bir holat uchun foydali, biror xastalikka davo. Ba'zilari rizqni mo'l qiladi, ba'zilari turli kasalliklarga shifo, ayrimlari har xil qiyinchilik, mashaqqatlarda yengillik beradi. Qisqasi, Qur'on hayotiy barcha muammo va mushkulotlarimizni yechib beradi. Bundan tashqari, u biz uchun najot, qiyomat kunida shafoatchidir.